Yurtumuzda axborot texnologiyalari rivojlangan sayin kiber jinoyatlar soni ham ortmoqda. Jinoyatchilikning bu turiga qarshi kurashish dolzarb masalaga aylandi. Plastik kartalardan pul mablag'larini talon-toroj qilish va boshqa yangicha ko'rinishdagi kiber jinoyat usullariga qarshi kurashish yo'llari va ularning oldini olish borasidagi tashkiliy tadbirlar kun tartibidan o'rin olmoqda. Muhbirimiz navbatdagi lavhada kiber jinoyatlarga qarshi kurashish usullariga bag'ishlab o'tkazilgan tadbirlardan biri xususida so'z yuritadi. Yaqindagina ijtimoiy tarmoqlarda tarqalgan Toshkent shahri 250 milliard dollarga sotilishi haqidagi e'lon jamoatchilikning keng muhokamalariga sabab bo'lgan edi. Bir muddat o'tgandan so'ng esa Ichki ishlar vazirligi kiberxavfsizlik markazi ushbu e'lonni joylagan shaxs qo'lga olinganligi haqida xabar berdi. U Toshkent shahridagi maktablarning birida tahsil oluvchi 8-sinf o'quvchisi bo'lib chiqdi. Yigitchaning hazil tariqasida boshlangan ishi uning boshiga yaxshigina g'avg'o bo'ldi ham. So'nggi paytlarda mana shunday xabarlarga tez-tez ko'zimiz tushmoqda yoki yon atrofimizda aynan kiber jinoyatning bir necha turlariga ham o'zimiz ham yaqinlarimizning soddaligi yoki bu boradagi bilimsizligi sabab kartalardan sababsiz pul yo'qolib qolish holatlariga ham guvoh bo'layapmiz. Raqamlarga murojaat etsak, 2022 yilning o'zida birgina Toshkent shahridagi fuqarolar kiber jinoyatlardan 45.2 milliard so'm zarar ko'rgan. Mutaxassislarning bildirishicha firibgarlar bu borada ham izlanishdi. Tahlillar shuni ko'rsatadiki, aynan shu turdagi jinoyatlarni qarshi nagasi o'zi sabab bo'lyapti oshishiga degan tahlillarda o'rganib chiqish natijasida kiber gigiyenani shakllanmaganligi, ya'ni kim kiber tahdidlardagi aynan shu turdagi jinoyatlarni deylik huquqiy savodxonligi yetarli emasligi. Bugun soha mutaxassislari aynan yuqoridagi muammo kiber jinoyatning yangidan yangi turlari va unga qarshi kurashish yo'llari xususida o'zaro fikr almashmoqdalar. Axborot texnologiyalaridan foydalanib sodir etilayotgan huquqbuzarliklar yoki jinoyatlarni oldini olish masalasida bugungi kunda xalqaro o'sha rivojlangan xorijiy davlatlarning tajribalaridan kelib chiqqan holda o'zimizni yo'nalishimizni aniqlab belgilab olmoqdamiz. Endi firibgarlar faqat sizga qo'ng'iroq qilib kod so'ramasligi mumkin. Bu holat ahyon-ahyonda uchrayotgan bo'lsa-da, biroz eskirgan usul, undan ko'pchilik xabardor. Kundan kunga kiber jinoyatning yangidan yangi turlari ham uchrayapti. Hozir O'zbekiston sharoitida plastik muammolar eng ko'p holatlardan biri hisoblanyapti. Undan tashqari farming, catfishing holatlaridan ham keng usullarda foydalanib kiber jinoyatlar paydo bo'lyapti. Catfishing degani bu romantik munosabatlar orqali, ijtimoiy tarmoqlar orqali yozishadi va uning ma'lumotlarini to'playdi va ma'lumotlar to'plagan ma'lumotlarini internet tarmog'i orqali chiqaraman deb tahdid qilishi mumkin yoki bo'lmasa o'ziga tashlash mumkin. Ya'ni bular ma'lumotlarni ochiq ma'lumotlardan qidirilgan holatda foydalanadi. Anjumanda ishtirokchilar tomonidan mavzuga oid yangi ma'lumotlar, fikrlar bildirildi. Bu boradagi xorijiy tajriba ham o'rganilib, zarur taklif va tavsiyalar ishlab chiqildi. Sohiba Akromova, Bos Mustafa Qulov, Abror Yo'ldoshev, Zamon informatsion tahliliy dasturi uchun.